Lekin chi bugun dachada dami yomonni bo'ladi. Eplab o'miroq. Eplab o'rlilarni yorib yuborgan mayli yerda qimlari mazza qilib xulay. Bo'ldi, bo'ldi. Mazza qilamiz, qarochi. Hop, tushing. Yaxshi borib kellaring. Xuddi o'zi. Kruda vechni plyo o'rtog'ingizlar. Keldim ham yana. Nimaga kelding yana? Kim chaqirdi? Salla bilan xayrlashgan keldim. Biz o'ylamiz pul topsammi deb o'ylamiz biz. Xursand bo'lib ketyotdi endi. Bo'lmasa-chi, ikki oyoqni aytganman. Deman bunga kuniga har kuni minsi-minsini yersan top qo'yadi deb. Asabiyimiz bor. Sharoitimni tushuntirdim, valla sallaga. Vechni sharoit. Borib ko'rlaring o'zlar. Mana shunaqa o'zi. Bo'lmasa-chi, pirapki-pirapki qola qozan. Ketdik, chiqamiz, ketdik. Darmen turishini qarayin bo'g'o. O'zini qarayin, bechariga olib o'tirishlar. Taktikasini qarayin. Apresligini ko'rasiz. Bobda chaqaray. Hey, raqki. O'zi garam. Anaqa yonimdan pul to'lab tursam qanchada qilib bera olasan? Men bera olmay qolsamchi deb o'ylayman. O'rtoq xabar. Ha, bo'pti, biz ketdik mayli. Sog' bo'lasan. Hop, qayda bo'g'o? Ketdi. Savnolari bor ekan dachani. Ha, bor ekan. Mazza qilar ekan sanlar deb unda. Uff. Barbir nimadir qildi. Bo'pti, raqki, o'tir. Ye. Ye. Olsinda. Ketdim. Qayda? Посмотрите. Чайки. Познакомьте.